Haftaligida olgan ekanman. Men 4 oylikda man 7000 berganman. Bekorga 50 ming emas bu. Ha. 7000 gapni sotmaganingiz-da bu. Ha, men sotilib ketdi, sotilib ketdi dedim. Men rosa so'radim o'zi. Shubat igrasini 6 ming qildi. Keyin 8 ming qildi. Shohruh qildi. Qizi bilan. Undagi boshqa bo'lgan, qizidan tutgan. Dochkasi bilan. Men sizga mana misol uchun bor-u, hozir to'g'risi-da. Hamma nima o'zi 50 ming qo'yib olib odamlar qiziqtiryapti, qiziqtirib. Topib yeydi. Nasamim deyli hozir 100 ming bu. 100 mingga ham berilmaydi. U просто agar сравниваться qilsa, olib kelsin shuni kattari oldiga. Mana mana bu sanikidan yomon bo'lgan. Lekin 50 ming 60 mingga sotilmaydi. Hozir endi qaysi bu? Bolasini olib chiqaman endi. Hozir shuni bolasini olib chiqar ekan. Lekin o'shani bolasimi? 50 ming dollarlikni bolasi mana. Mashalloh. Mana chempion. Ya bu chempion mana mana bunisi mana. Mana mana shu bolasi. Endi belidor keladi. Mana bu bizani Toshkentda chempion bo'lgan Royan mana mana bunisi. Mana bu 50 minglikni bolasi ekan mana. Oy piyda qilib. 100 ming dollar. Mana bu insonni ham oling. Ko'z rangi ham yaltiroq mana. Это не красный. Именно роял. Мода, ты знаешь, это твой любимый, помнишь, 12 тысяч? Да, да. Вот это спарала, вот это первый. Сейчас я тебе третий. Тон хороший, однотонный, да? У него все хорошее, не только что. Просто линка пошло сейчас, страшно. Нет, состояние у голубей хорошее. Наши вообще, бля. Men bilaman. Kletkasi bilan любой цену oladi. Qo'liga bermaydi. Ko'z, tumshuq, to'g'ri. Hoji aka, buni o'tga tashlaydi, shuni o'zini ko'radigan joyi bor ekan, mol kelmasa. Qizil. Chiqadi, ishlash kerak. Lekin 60 mingga ham berilmadi. Nima deysiz? 60 ming, 70 mingga savdo yo'q. So'raganlar bor mandan, to'g'risi. Ularga birov bozorni qilish. Hoji aka tumshuq lekin vahshiychilar hozir. 100 ming dollarga chiqdi narxi. Yo'q, men olmayman lekin buni so'raganlar bor. Bizda mana kombinatni boshliqlar so'rashyapti shuni. Men so'rab qo'ydim. Lekin olmayman. 100 so'rayapti. 50 mingga. 30 ming bering, men qilib beraman chiqar. Yo'q, menda pul yo'q. Cho'kalar bular. O'sha boshqa dunyo bular. 10 ming zo'r bo'lasan. Bu yoqqa olib kelgin, bu yoqdan oling. Mana. Mana свой огород mana. Родной. Ana. Irlandiyada kelganmi? Bo'sh. Maqsadmi? Mana. Mana cho'qi. Bo'ringlar. Rustam, Erlan, Maqsad. Juvon chiroyli ketdi. Juvanali. Billa borganmiz borgan. Ana cho'karlar. Mana. Tomosha qilaylik. Qarab Balon. Lekin mana bu boshqa narsa ekan mana mashinasi bor. Bunichi orqalarichi to'kilib ketdi, tullayapti-da. Mana mana. Orqa chumlari. Ana cho'karlar. Bo'shim gap yo'q ekan. Mana shu yangi. Kallani o'ynatishlari. Nurlan tanigan keldimi? Yo'q, işte.